Bor, yaxshi. Ovozim yaxshimi? Yaxshi. Xo'p, mana, normalmi? Ketdik motor. Do'stlik dunyodagi eng chiroyli so'z. Do'st qadrin bilmasga aytar so'zim yo'q. Odamlar ko'p, ammo men yakka yolg'iz. Men hammaga do'stman, ammo mening do'stim yo'q. Assalomu alaykum. To'ygacha kuyov xo'p, to'ydan keyin kelin xo'p ko'rsatuvning ijodkorlari. Uzr, muxlislari, biz bugun ko'rsatuvimizni Samarqand viloyatining Urgut tog'laridan kelib, to'g'ridan-to'g'ri efirga olib bormoqda biz. To'g'ridan-to'g'ri efir, qaltiramas savol. Mana, motor bormi? Menga uchta kamera. Mana yonimizda turgan aziz bizning choponlarimiz, Jahongir chopon hamda Javlon choponlar. Assalomu alaykum, hurmatli choponlar. Charchayapsizlar. Bizdan qo'ylarimiz. Qo'ylar qaytib kel, qaytar. Uzr, oldin hamma choponlarda tayoq bo'larsizlar. iPad bilan qo'ylarni boshqaryapsizlar. Bizni qo'ylarimizni hammasini quloqiga naushnik taqilgan. Cheriz iPad qaytaramiz. iPadni to'xtatib, nima tomoshabinlar ahmoq o'ylaysizlar? Ey, nima iPadda qaytarishni qana biladi o'ylaysanmi? Salomga keldimmi? Aka rivojlanyapmiz, texnika rivojlanyapti. Rosa, qayt. Qayt dur. Ha, yur, yur. Omay tur. Sen bizdan ahmoq deyapsanmi? Yana sen bilan jonga deyapsanmi? Sen yana jonga deyapsanmi? Urushga chaqirdim. Chiqdimmi? Oldimdan qani. Kirmasa ketdi. Bo'ldi, chiq. Bo'ldi. Aka bitta. Ha, azizlar. Ha, azizlar. Bitta qo'y sizga bizdan sovg'a. Ha, azizlar. Sizga gapirsiz bo'ldi biz. Bitta qo'y. Ha, azizlar. Bu choponlarni ko'rgan odamlar maqtaymizlar. Ha, azizlar, bugungi bu choponlarimiz o'zidan har kuni davlatimiz shaharimizga 750 kg'dan go'sht bermoqda, to'g'rimi? 850 kg. Uzr, adashdim aziz. Aziz tomoshabinlar, aziz. Har kuniga bular 850 kg go'sht bermoqda. Va bir oyda qancha jun berasizlar? Mana men bu mikrofonni juni ham zo'r qo'ylarni jundan kelib chiqqan ekan, aytyapsizlar, juda ham ko'p. Rahmat. Demak, endi biz to'g'ridan-to'g'ri efirimizni mana shu qo'ylarimizni oldiga borib olamiz. Marhamat. Iltimoslardan efirdamiz. Sal tirjayib turinglar-ya, odam. Voy, to'g'ri qildim. Menga qarang, tirjaymas sal unday. Odam, necha marta yana jajja qilishim kerak? Shuni sariq bilmayaptimi? Yo, bilmaydi. Jim, ko'ylagim bilan bir xil. Bizni maqtang, bizni maqtang. Bo'ldi, bitta qo'y olib ketaman. Qo'ylarimiz, ha, bitta. Raft orqasini ochkinay, Abdurahmon. Bitta qo'yni ortinglar. Ha, alaqa maqtang. Demak, mana, hozir demak to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz, hurmatli hamshaharlar. Mana shu Urgutning eng katta qo'ylaridan biri. Mana buning ismi Qashqar. Qashqar. Qashqar qo'yimiz. Bu qo'yimiz ma'lumot berib oling. 150 kg go'sht beradi. Ko'rinishiga qaraganda uzr, Jahongirga ko'rinishiga qaraganda bu qo'yimiz